Dasturimiz davom etadi. 5 yil avval O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining Farg'ona mintaqaviy filiali musiqali teatr aktyorligi yo'nalishida 24 nafar talaba bilan o'z faoliyatini boshlagan edi. Bugungi kunga kelib filialda kunduzgi va sirtqi ta'lim yo'nalishlarida 20 ta mutaxassisligi bo'yicha 1300 nafardan ortiq talabalar tahsil olmoqda. Ushbu san'at va madaniyat o'chog'iga infotur uyushtirildi. Hozir shu haqda. Qo'qon shahridagi Movaron Nahr ko'chasi yo'l yoqasida joylashgan ushbu bino yonidan o'tsangiz, har kuni jonli qo'shiq va musiqa ohanglari quloqingizga chalinadi. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining Farg'ona mintaqaviy filiali faoliyat boshlaganiga endigina 5 yil bo'lganiga qaramay, erishilgan natijalar e'tirofga munosib. O'tkazilgan infotur davomida 5 yillik bosib o'tilgan yo'l sarhisob etildi. Institut ochilganiga 5 yil bo'lgan bo'lsa, hozir ilmiy darajamiz 40% ko'tarildi. 17-18 o'quv yilida birinchi qabul bo'lgan, shunda bor yo'g'i 24 ta abituriyent talabalikka qabul qilingan. Teatr yo'nalishi bo'yicha mana hozirgi kunda 1300 dan oshiq talaba ta'lim tarbiya olyapti. Birinchi qabul qilingan 24 ta talaba Farg'ona viloyatida tug'ilib katta bo'lgan talabalar bo'lsa, hozirgi kunda hatto olis-olis viloyat hududlarida, hattoki o'sha Qoraqalpog'iston, Xorazm, Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Andijondan kelib o'qiyotgan talabalarimiz ham bor. 20 ta yo'nalish, har bir yo'nalishning o'ziga xosligi, ta'lim berish jarayonlari, yaratilgan imkoniyatlar bilan infotur ishtirokchilari musiqiy va badiiy jarayonlar orqali tanishtirildilar. Ushbu ta'lim muassasasida O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi Karim Yo'ldoshev, O'zbekiston xalq artistlari Shafoat Rahmatullayeva, Yorqinoy Xatamova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Xursanoy Umarova, fidokorona xizmatlari uchun ordeni sohibi Rafiqjon Ahmedov kabi tajribali ustoz va murabbiylar ta'lim berishmoqda. Eşiginden yara Aşete nefes anladın? Kelgusi rejalar ham bisyor. Tez fursatlarda Turkiyaning nufuzli ta'lim dargohi bilan kelishuvga asosan talaba almashinuv jarayonlari amalga oshiriladi va shu kabi yana bir qancha dunyoning mashhur oliy ta'lim dargohlari bilan hamkorlik aloqalari ham yo'lga qo'yilmoqda.